Videoni Damoz aybdorlar yo'q qo'ysangizlar bo'ladi. Damozni o'zini shumkasini holatini sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Nima deydi, брат larim? Og'alar, kelib shumka ishlatib ketinglar. Chiroylatib ishlab beramiz. To'g'ri, narximiz qimmat, lekin sifatimiz ham shunga yarasha. Vachach. Yapışkan narsam bu Shumka ishlatadigan bo'lsangiz, hech yerinde bo'sh joy qoldirmay, deb аккуратно etib chiqarib beramiz. Mana ochiq yeri, stik degan narsa topdimiz. Xudo xohlasa, чётко etib ishlab beramiz. Mana shunday yuring, og'alar. Shuning uchun kelib shuncha ishlatishni tavsiya etaman. Zavodni ham oladigan yo'q, og'alar. Tamom, bo'ldi, boshqa yuring yo'q. Gelsinlar, shtir sanab ishini bitirib ketsin. Bizlar ham o'ngishali shular orqasidan. To'g'ri emasmi? Evet. Kelaver sağlam.